O'ldiraman. O'ldiraman. Qani? Qayerda edi? O'ldiraman. Qani? Qani? O'ldiraman. O'ldiraman. Ikkovingni o'ldiraman. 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 Nima balo, buning jinni bo'lganmi? Ey, Sevara, o'zingni bos. Hozir sen bu yerdan ketishing kerak, tushunyapsanmi? Sizsiz hech qayoqqa ketmayman. Tushundingizmi? Ish, Shuncha gapni gapirdi, yana shuni oldi qolmoqchimisiz? Qolmayman. Qolmayman. Ortingdan boraman. Hozir Gulchehrani tinchlantirishim kerak. Tushunyapsanmi? Bu ahvolda tashlab ketolmayman-ku. Nimaga tashlab ketmaysiz? Bunaqalarni yolg'iz tashlab ketish kerak, tushundingizmi? O'lib ketmaydimi? Ey, jahling chiqayotgan bo'lsa o'zingni bosishing kerak. Tushunyapsanmi? O'zingni bos. Tushunyapsanmi? Voy. Voy, nima qilyapti? Tushing, Odil aka. Esingga kelganmasan, shoshma. Jinnimisan? Shoshma dedim senga. Bo'ldi. Yo'qol! Ey, o'zingni bos. Ey, o'zingni bos dedim senga. Yo'qol deyman. Tushundingmi? Nafratlanaman O'chir dedim sendan. senga. O'chir. O'zingni bos. O'zingni bos dedim senga. Senga Ey, Sevarani tashlab kelay. Keyin gaplashamiz, tushundingmi? Tashlab kelay dedim. Tushundingmi? Qoch! Qoch! Ey, uyga kir. Ey, uyga kir dedim, bo'l. Dema! Nafratlanaman! Kir uyga. Kir. Yo'qol! Ey, o'zingni bos. Kelma bu uyga! Kelma! Kelma! Ish, nimalar bo'lyapti?